salom hammaga bugun biz darsimizda bizda kuchlanishimiz eksponensial funksiya ko'rinishida berilgan bo'lsa qanday qilib uning grafigini kompyuterda foydalanmasdan biz qo'limizda mana shunday qilib chizib olishimiz mumkin Xo'p, mana bu yerda bizda arsi elektr zanjiri berilgan endi biz mana shu elektr zanjiridagi tabiiy jarayon kuchlanish grafigini mana bu yerda chizib olganmiz Xo'p, bilamizki tabiiy jarayonda dastlab bizda qandaydir bir boshlang'ich kuchlanish bo'ladi uning qiymati v 0 ga teng bo'lsin so'ng bo'lsa bizda qachonki mana shu kuchlanishimizning qiymati 0 ga teng bo'lib qolganida bizda tabiiy jarayon sodir bo'ladi ya'ni bizda aynan mana bu kondensatorimizda yig'ilgan zaryadlarimiz aynan mana shu plastinkamizdan chiqib ya'ni mana bu yerda chiqib mana bunday aylanib plastinkamizning yana boshqa bir tarafiga yig'iladi aynan mana shu bizda tabiiy jarayon deyilar edi endi biz aynan mana shu berilgan kondensatorimizdagi kuchlanishni hisoblab olmoqchimiz bizda kuchlanishimiz bu yerda plus va minus qutblariga ega bo'lsin biz buni qanday qilib hisoblab olar edik o'tgan darslarimizda ko'rib o'tdik biz buni aynan t ga bog'liq funksiya asosida yozib oldik bu bizda teng bo'ladi v 0 ko'paytirilgan ye darajasida minus t taqsim ar s ga teng bo'lar edi Xo'p, endi biz aynan bugungi darsimizda biz mana bu grafik berilgan Xo'p, biz aynan mana shu t ning qiymati 0 ga teng bo'lganida ya'ni mana bu nuqtada keling buni ko'radigan bo'lsak mana shu nuqtaga e'tibor berishingizni so'rar edim bu nuqtada ko'rib turibmizki bizda aynan hozir mana shu t ning qiymati ga teng bo'lganida kuchlanishimiz birdaniga pasayishni boshladi ya'ni ko'rib turibmizki bizda grafigimiz pastga qarab yo'nalib ketmoqda biz aynan mana shu nuqtadagi hozir qiyalikni hisoblab olmoqchimiz xo'p bu qiyalikni topib olish uchun biz berilgan funksiyamizning hosilasini hisoblab olishimiz zarur aynan mana shu nuqtadagi hosilani hisoblaydigan bo'lsak biz mana shu nuqtadagi urinma bo'lgan ya'ni qiyalikni topib olgan bo'l ho'p keling buni yozadigan bo'lsak demak biz berilgan hozir v 0 ko'paytirilgan y darajasida minus t taqsim r s funksiyamizning hosilasini hisoblab olmoqchimiz bu yerda yozadigan bo'lsak t t v 0 ko'paytirilgan y darajasida minus t taqsim ar s ho'p bu yerda bizda v 0 ko'paytirilgan bizda endi mana bu daraja pastga tushadi Xo'p, 1 RS s ko'paytirilgan ye darajasida minus t RS ga teng bo'lar ekan biz bu yerda hosilani hisoblab oldik endi keling biz aynan mana shu hosilamizni t ning qiymati 0 ga teng bo'lganidagi natijasini topib oladigan bo'lsak Xo'p, t ning qiymati ga teng bo'lganida bizda aynan Y ning darajasi 0 ga teng bo'lib ketib bu bizga 1 ni beradi Y yning nolinchi darajasi 1 ga teng endi bizda bu yerda qolgan natijamiz shunda Xo'p, aynan mana bu yerga e'tibor bersangiz bizda mana bu yerda minus ishorasi ham bo'ladi nega deganda siz minusni da RS dan hosila olganingizda bu yerda minus bir ar s konstanta soni qolishi kerak shu sababli ham demak bizda aynan mana shu nuqtadagi qiyaligimiz minus v 0 taqsim ar s ga teng bo'lar ekan bu bizda hozir qiyalikka teng bo'ldi Xo'p, bizda bilamizki aynan mana shu berilgan qiyalik berilgan nuqtamizga urinma bo'ladi ya'ni mana bunday ko'rinishda chizishimiz mumkin sal buni ya'ni urinma ko'rinishda chizib olaman mana bunday shaklda bo'lar ekan ho'p endi qilmoqchi bo'lgan ishimiz biz agarda aynan mana shu berilgan urinma chizig'imizni x o'qi ya'ni vaqt o'qi bilan kesish kesishkunigacha cho'zadigan bo'lsak ya'ni mana bunday shaklda Xo'p, bu bizda aynan qayerda kesishadi biz aynan mana shu kesishish nuqtasini topib olmoqchimiz bu bizda nimaga teng bo'ladi mana shu yerda bizda vaqt emas xo'p aynan biz hozir mana shu berilgan to'g'ri chizig'imizning to'g'ri chiziq tenglamasini tuzib olishimiz mumkin chunki bu yerda bizda qiyalik berilgan keling buni yozadigan bo'lsak bizda to'g'ri chiziq tenglamasi y teng m qo'shilgan b ko'rinishida beriladi edi aynan bu yerda bizda m qiyalikni ifodalab keladi va b bo'lsa bu bizda Y o'qi bilan kesishish nuqtasini ifodalaydi Xo'p, endi bizda aynan berilgan mana bu misolimizda hozir Y'imiz, ya'ni Y koordinatasida bizda kuchlanish turibdi demak bizda kuchlanish Xo'p, bu yerda bizda qiyaligimiz v 0 taqsim ar s ga teng bizda o'zgaruvchimiz bu yerda t ning qiymati bo'ladi qo'shilgan bizda aynan dastlab mana bu berilgan aynan y o'qi bilan kesishish nuqtamiz hozir v nolga to'g'ri keladi ho'p endi biz bu yerda qaysi bir vaqtda mana shu to'g'ri chiziqdagi kuchlanishning qiymati nolga teng bo'ladi chunki mana bu yerda ko'rganimizdek bizda bu nuqtada kuchlanishning qiymati nolga teng shu sababli biz aynan mana bu berilgan teng ad xo'p v ning qiymatini ga tenglab olamiz Xo'p, bu yerda bizda v ning qiymati ga teng va biz buni hisoblaydigan bo'lsak bizda minus hozir biz keling v nollarni biz qavsimiz tashqarisiga chiqarib yozib olamiz v 0 hop bizda qavzimiz ichida minus ayrilgan bir taqsim r ko'paytirilgan t qo'shilgan bir ifodasi qoladi endi biz ifodamizni v 0 ga ikkala tarafini ham bo'lib yuborganimizda bu taraf bizda 0 ga teng bo'lib ketadi shunda bizda keling sal pastroqqa tushiradigan bo'lsam xo'p, 0 teng bo'lar ekan minus bir taqsim ar t qo'shilgan birga xo'p bu yerda endi biz minus birni chap tarafga o'tkazib olamiz xo'p bu yerda minus bir hop minus bir ar s t ko'rinishida qoldi endi bu yerda biz topib olishimiz mumkinki bizda t ning qiymati hozir r s ga teng bo'lib chiqyapti keling buni men ramkaga olaman hop demak bizda de t ning qiymati r s ga teng bo'lar ekan hop aynan mana bu berilgan nuqtada demak bizda de, mana shu nuqtada bizda t ning qiymati r s ga teng bo'lib chiqdi Xo'p, <gob>, demak bizda aynan mana bu nuqtadan so'ng bizda kuchlanishimizning qiymati pasayishni boshlamoqda demak kuchlanishning qiymati pasayish pasayishni boshlaganidan so'ng bizda R ko'paytirilgan s vaqt o'tgach bizda chizig'imiz aynan mana shu o'q bilan kesishar ekan ya'ni vaqt o'qi bilan kesishadi Xo'p, bu yerda bizda aynan e'tibor berishingizni so'rar edim bizda T ning qiymati R ko'paytirilgan S ga teng bo'lib chiqdi bizda bu umuman v 0 ga bog'liq bo'lmas ekan chunki biz mana bu yer aynan v nolni bo'lib yuborganimizda bizda umuman mana bu tenglamamiz hozir v nolga bog'liq bo'lmagan hola chiqib keldi demak bizda aynan mana bu balandlik ya'ni bizda mana bu hozir v nolning balandligi hisoblanar edi dastlab bizda kuchlanishimizning qiymati birga teng bo'lib mana shunday ko'rinishda berilgan demak bizda v nolning qiymati qanchalik katta bo'lmasin yokida qanchalik kichkina bo'lmasin bizda aynan mana shu qiyalik chizig'imiz qachonki t ning qiymati ar sga teng teng bo'lganida mana shu aynan kesishish nuqtasiga ega bo'lar ekan Xo'p, endi biz aynan mana shu t ning qiymati RS ga teng bo'lganida eksponensial funksiyamizning qiymati nimaga teng bo'ladi shuni topib olmoqchimiz ya'ni bizda aynan kuchlanishimizning qiymati mana shu nuqtada nimaga teng bo'ladi Xo'p, buni ko'radigan bo'lsak taxminan bizda mana shu yerlarga to'g'ri kelyapti hozir nuqtamiz bizda aynan mana shu qanday qiymatga ega bo'ladi Xo'p, buni topish uchun biz dastlab aynan kuchlanishning funk issasiga mana shu qiymatni qo'yishimiz yetarli bo'ladi xo'p keling buni yozadigan bo'lsak bizda kuchlanishimiz teng bo'lar edi bu yerda biz v 0 ko'paytirilgan y darajasida minus t taqsim RS. endi biz aynan mana shu t ning o'rniga hozir RS qiymatini qo'yamiz Xo'p, bu yerda hisoblaydigan bo'lsak bizda v ning qiymati v 0 ko'paytirilgan Xo'p, ye darajasida minus r taqsim ar s bo'ladi bu bizda bir biri bilan qisqarib ketib bizda de y ning darajasi minus ga teng bo'lib qolar ekan ya'ni bizda hozir v ning darajasi shunda v 0 ko'paytirilgan ye minus bir bo'ldi Xo'p, bilamizki ning qiymati bizda 2.7 ga teng edi Xo'p, endi 1 taqsim ni hisoblaydigan bo'lsak bu Bo bizda taxminan 0.37 ga teng bo'lib chiqadi bu Bo degani demak 37% degani Xo'p, biz bu yerda xulosa qilishimiz mumkinki demak bizda de, aynan mana shu t ning qiymati r s ga teng bo'lganida biz eksponensial funksiyamizni hisoblaydigan bo'lsak u bizda mana shu boshlang'ich kuchlanishning o'ttiz yetti foiziga teng bo'lib chiqar ekan demak men buni yozib olsam o'ttiz yetti foiz v nol deb yozib olaman ho'p bu yerda biz demak xulosa qilishimiz mumkinki bizda aynan mana shu urinma chizig'imiz aynan tning qiymati ar s ga teng bo'lganida mana shu vaqt o'qi bilan kesishar ekan xo'p demak bizda aynan eksponensial funksiyamizni ar sdagi qiymati bu bizda boshlangan nuqtamizning o'ttiz yetti foiziga teng bo'lar ekan bu yerda bizda boshlang'ich nuqtamiz aynan boshlang'ich kuchlanishni ifodalab kelyapti xo'p demak boshlang'ich kuchlanishimizning o'ttiz yetti foiziga mana shu ar sdagi qiymatimiz to'g'ri kelar ekan xo'p endi keyingi darsimizda biz aynan mana shu ma'lumot foydalangan holda qanday qilib shunday kuchlanishning eksponensial funksiyasini qo'limiz bilan kompyuterdan foydalanmagan holda chizib olishimiz mumkinligi haqida gaplashamiz